Tinchlikmi, Bag'rur? Aring nima qildi? Ya, adam yaxshi-da. Sizda bir gul bor, bizda esa bir bulbul bor. He. Qanaqa gul haqida gaplashyapmiz? Tushunmadingiz shekilli. Darvozangizni tagini supurishga keldik. Ye, kecha obodonlashtirish yig'ishtirib ketdi-yu. Qulchilikka keldik, aka. Qullikka, odam sadosiga man qarshiman, ukam. Qanaqa odamsiz, g'alchamsiz? Sovchilikka keldim. Ye, mani qiz yo'q-ku. Singlis, Nazokat opaga keldim. Ye. Bag'rur, sendan katta-yu. Nimalar deyapsiz? Aka, adamga sovchilikka keldim, singlizga. Adingga ikki dunyoda bermayman. Bilaman-ku ading qanaqaligini. Ket, bermayman, man bermayman baribir. Abbo. Shuhrat aka, bo'lmadi. Nimaga bo'lmaydi? Оказывается, dokument chatoq. Qanaqa dokument? Ey, men qara, Qo'chqor yo'q dedimi? Yo'q. Kirgin Qo'chqorga aytgan. Agarda yo'q deydigan bo'lsangiz, Shuhrat aka sizni yoshlik vaqtidagi zapaningizni bilar ekanlar. Ashuni butun mahallaga tarqatar ekanlar. Ertadan mahallada bosh ham, oyoq ham ko'tara olmay yurar ekansiz degan. Borur. Nimaga chaqirding? Xullas kalam, menga o'tkazgan moling juda ham eskirib ketgan ekan. Menga qara. Ey, seninamchi o'zingga o'xshagan qaysar ekan. O'tsam bu deydi, bu o'tsam u deydi. Sen qo'chqor bo'lsang, u soliqi qo'y ekan. Xullas kalam, ikkaloving ba ekansanlar. Menga qara. Molni qaytarib olib bo'ldi. Bu yerga to'rtta qo'yimni o'zing qaytarib ber. Ber. Sotilgan tovarni qaytarib olmaymiz. Tushundingmi? Nima qilsang qil ol. Qara, nima qilib yuboraman? Bu moling boru, haqiqiy eski mol ekan. Shoxchasi ham bor. Mindaqqina shoxchasi. Shoxchasini tiriyman deydi. Qo'lidan kelmaydi. Xullas kalam, molni qaytarib ol. Qo'ylarimni qaytarib ber, bo'lmasa o'zingni qaytarib qo'yaman. Мы пьем, девок балуем.